butun dunyoni titratgan mana bu ikki o'yinchini tanisanglar kerak ha bugungi videoyimiz mana shu ikkita legenda haqida bo'ladi sizlarga ham xudi shuna р bo'lib qoladigan bo'lsa timurga murojaat qilsangiz bo'ladi tmurni kanalini opisанiada обязательно qoldiraman bu videoim pubg mobile tarixidagi eng kuchli ikkita haqida ketar ekan oldindan shuni bilib olishimiz kerakki bu ikkita igrokni solishtirish juda ham xato chunki ikkala igrokimiz ham ikki xil davrda o'zlarini pikviy davrlarini bosib o'tishgan Bu yerda bu ikkala igrokimiz ham bitta davrda o'zlarini pikviy formalarni bosib o'tishganda haqiqiy l klassiko ko'rgan bo'lardik lekin faraz qilaylik mana shu ikkala igrokimiz ham o'zini priym vaqtlarida qaysi biri bir biridan kuchliligini ozgina solishtirib ko'ramiz aslanboy nafaqat tdmda balki klassika turnirlarda ham o'zini yaxshi ko'rsata olib ancha yutuqlarga erisha olgan igro aslam hech qachon bitta yo'nalishda qolishni istamagan xohlasa tdm ham o'ynagan klassika ham o'ynab ketavergan strimni ham qilgan kontentni ham qilgan tdm turnirlarda faqat birga bir emas ikkiga ikkida ham to'rtga to'rtda ham sakkizga sakkizda ham o'zini yaxshi ko'rsata olgan va bir necha marta snгda birga birda ham ikkiga ikkida ham to'rtga to'rtda ham va sakkizga sakkiz tdm turnirlarida ham olib chiqqan o'sha hammaga mashhur ikkiga ikki duotm turnirida umar bilan juda judayam chiroyli komanda tashkil qilishgan va xohlagan igroklarni xohlagan raqiblarini xohlagan kuyiga solishgan o'sha dutdm turnirida aslanboy barcha o'yinlarda frager rolini o'ynagan ya'ni duvo asosiy killarni aslanboy qilgan umar esa aslanga saportlik ya'ni qo'llab quvvatlovchi va razmin uchun chiqib bergan va bu narsa komandaga haqiqatdan ham qo'l kelgan aslanboy juda ham aqlli игрок qanaqa vaziyatda agressiv qanaqa vaziyatda ehtiyotkorlik bilan o'ynashni juda ham yaxshi bilgan va umar klassicki turnirlarni ko'p o'ynaganligi sababli shunchaki aslamga помощь berib turgan va bu narsa judayam aslanga qo'l kelgan agarda umarni o'rniga boshqa igrok bo'lganida aslanboyga juda yam halaqit qilgan bo'lardi chunki sherigi ha deb kill beraversa va noqulay pozitsiyalarga turaversa aslanboy bor skillarini ko'rsata olmasdi aslanbo'y o'zini faoliyatini tik tokda tdm yo'nalishi bo'yicha ham boshlagan o'sha paytlari iphone sakkiz plus telefonida o'zbekiston bo'yicha ham номер один igrokka aylangan ko'p o'tmay aslanboy o'zini iphone o'n bir pro max telefonini sotib olgandan keyin ужjе klassический turnirlarga ham qatnashishni boshlagan keyin tdm turnirlarni qo'ymagan o'zbekiston sng va mirovoy chempionga aylangan lekin aslanboy bor fokusini tdm turnirlarga ya'ni tdemga qaratmaganligini hisobiga uncha tdm turnirlarga ko'p ham qatnasha olmagan aslan krizi foks boshchiligidagi energi gaminga qo'shilgandan so'ng o'zbekiston sng va mirovoy chempionatlarida yaxshi yutuqlarga erisha olgan teo timur o'zining nomini hech qanaqa ortiqcha ta'riflarsiz butun dunyoga tanitib qo'ya olgan igrok o'zini butun faoliyatini tdm uchun baxsh etgan u teimur o'zini iphone X Max da tdm turnirlariga qatnashishni boshlagan va iphone 11 telefonida tdm turnirlarini o'ynashni davom etib va o'sha hammaga mashhur iphone 11 pro max telefonida mировой chempionga aylangan hamma sizlarga o'xshab savol bergan Qana qilib 60 oltmish fupsda bunaqa kuchli o'ynash mumkin Qana qilib 90 to'qson top toповый emulyator iPad'larni ham yuta olgandi buni sababi kuchli дисциплина va yillar davomida orttirilgan kuchli oпыт tiu timurni butun dunyo haligacha hurmat qiladi chunki tiu timur hech qanaqa o'yin buzuqlik qilmagan qanaqadir vpn soft yoki chitlardan hech qachon foydalanmagan ularni hammasiga kuchli дисциплина o'zini o'pti va kuchli intizomi bilan erishgan siyu timur olti karra dunyo chempioni unvoniga sazovor bo'lgan bunaqa natijani hali beri uncha muncha igrok qaytara olmasa kerak lekin hozirgi kun kelib tiyu timurni tn turnirlarda judayam kam ko'raydigan bo'lib qoldik bu narsani to'g'ri tushunish kerak hammni o'zini qiziqishlari vaqti kelib o'zgaradi <mimil> u timur hali pubgni tashlagani yo'q balkim eski formasidan ham yaxshiroq formaga qaytib yana bir necha bor dunyo chempioni bo'lishi mumkin u temur hozirgi kungacha eng kami uch yuztadan oshiq tdm turnirlarida g'olibi bo'lgan va bu ko'rsatkichlar eng kami balki undan ham ko'p turnirlarni ham g'olibi bo'lgan bo'lishi mumkin bu o'rinda ana endi eng katta savol uyg'onadi kim eng kuchlisi bo'lgan birinchidan boya aytgan gapim ikkala igroгimiz ham ikki xil davrda o'zini prime vaqtlarini bosib o'tishgan bilasiz ikki xil davrda ikki xil o'yin uslublari va taktikalari bo'lgan aslo o'sha vaqtlari o'zbekiston tdmi uchun va klassika turnirlari uchun ham yangi o'yin uslubi ya'ni yangi qon olib kira olgan yigrok u timur esa o'zini нереальный opiti bilan xohlagan tdm turnirini yuta oladigan yigrok bo'lgan bugungi mavzuyimizni savoliga ham tiu timurni shaxsan o'zi javob bergan aslam o'z vaqtining eng kuchli igroki hattoki men ham uni yuta olmaganman. men ham bu fikrga 100% foizli qo'shilaman chunki aslam o'zini prime vaqtida hech qays qaysi igrokka shans bermagan bermaganein vaqt o'tib tiu timur opitini anchagina oshirgandan keyin o'zini prime davrlarini o'tkazishni boshlagan o'sha vaqtlari ujе aslan tdm sferasi bo'yicha ham ancha chiqib ketgan bo'lgan o'sha paytlari mobodo tiu timur bilan aslan o'ynab qolganda baribir ham tiu timur yutishi ma'lum bo'lib bo'lgan shuning uchun ham bu ikkita igrokni taqqoslash juda yam qiyin va xato ish deb hisoblaganman va hisoblab kelaman ham o'sha gap qaysi igrok eng kuchlisi bo'lganligini isbotlash uchun ham va aniqlash uchun ham ikkala yigrokimiz ham o'zini praym vaqtlarida bir biri bilan o'ynagan bo'lishlari kerak edi lekin kim kuchliligi men uchun umuman ahamiyatga ega emas eng muhimi ikkala igrokimiz ham o'zbekiston uchun va shaxsan o'zim uchun ham chiroyli tarix yozab olishgan mana shu barchasi uchun ciyu timur va aslanboyga kattakon rahmat aytib qolaman agarda bu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar kommentariyada qo'llab quvvatlab ketsanglar men uchun katta motivatsiya bo'lgan bo'lardi sizlar ham shu o'rinda layk like bosib kommentariyada o'zilarni fikringlarni yozib ketinglar va kanalimizga обязательно obuna bo'lib qo'yib ko'proq o'rtog'ilarga jo'natsanglar aslanboy va tiyu timurga bu videoyimiz balkim yetib qolardi kuatganinlar uchun hammaga kattakon rahmat